Aka degan jonga chindan jondosh bo'lar. Uka degan asli asli qondosh bo'lar. Singil sizga dildosh bo'lar, yondosh bo'lar. Singlisini yig'latmaydi aka degan. Kulfat kelsa ustingizdan kulmaydigan, do'q qursangiz qovog'ini o'ymaydigan, zarda qilib lablarini burmaydigan singlisini yig'latmaydi aka degan. Yo'qlasangiz tor hovlisi jannat bo'lgan. Bu dunyoda borligi bir davlat bo'lgan. Aytgan so'zi Alloh bergan davlat bo'lgan singlisini yig'latmaydi. Aka degan. Taqdirning cho'g'ligini bildirmagan, goh ochin goh to'qligini bildirmagan. Onasini yo'qligini bildirmagan singlisini yig'latmaydi aka degan. Singil yo'qlab borganingiz tavof bo'lar. Bog'doyozorni bossangiz ham savob bo'lar. Mehr bering, sizga haqdan javob bo'lar. Singlisini yig'latmaydi aka degan. Tashvishlarini yelkangizga ortib qo'ying. Boshini silab ko'z yoshini artib qo'ying. Yaxshi ko'rishingizni quloqiga aytib qo'ying. Singlisini yig'latmaydi aka degan. Ayol zotini xorlamaydi. Erkak degan.